dunyoda ham oxiratda ham insonga ilmdan ko'ra ko'proq foyda beradigan narsa yo'q. Shuningdek, jaholatdan ko'ra insoniyatga ko'proq zarar beradigan omil ham yo'q. Bugungi kundagi eng katta zarar ko'rgan davlatlar, jamiyatlar, zarar ko'rishligining asosiy jihati jaholat sabab bo'ldi. Mashhur sahobiy Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilar, insonlarning eng qadri ozi ilmi ozidir dedilar. Bugun dunyoga nazar solaylik azizlar. Dunyoning qudratli mamlakatlari, rivojlangan katta 8-talik mamlakat nimani evaziga? Foydali qazilmalar evaziga boy bo'lgan mamlakatlarning zaxirasi qancha vaqtgacha yetishi mumkin? Keyin nima qiladi? Bugungi kundagi rivojlangan ilg'or qudratli mamlakatlar ilm fanning natijasi ular qudrat cho'qqisiga chiqdi. Buni ko'ryapmiz, mana Yaponiya, Janubiy Koreya misolida ko'ryapmiz. Hamma narsani chetdan sotib olib keladi. Ilm boylik, ilm qudrat, ilm bu kuch, ilm bu taraqqiyot. Foydali qazilmalari bor bo'lgan mamlakatning boyligiga ilmi bilan sherik bo'lyapti. Qudratli mamlakatlarning kompaniyalari kirib borib, o'sha yerdagi foydali qazilmalarni chiqarib beryapti. Boyligiga sherik bo'lyapti. Bugun musulmon olamining zaifligi ilmda orqada qoldi. Ilmga rag'bat qilmadi. Ulamosining so'zini quloqiga olmayapti. Qo'liga kitob olmayapti-yu, lekin telefonda hamma narsani eshityapti. Bizni asosiy xatoyimiz mana shunda bo'lyapti. Asosiy xatoyimiz kitobga rag'bat qilishimiz kerak edi o'zi aslida. Telefondagi narsalar emas, u telefondagi 40% u yolg'on narsalar. Hozir ma'lumotlarga qaraganda 40% jamiyatni shu burish uchun, odamlarning fikrini aynish uchun ma'lumotlar yetkaziladi.